Mana tog'lar. Nimani biza chiroyli tog'larga keldik. Sharsharalar oldida, tog'ni ustida chiqib olganmiz o'zimizcha. Onalar chiqqan yo'q Ha, hali. ko'pi pastda ayla, moshinlarimiz pastda turibdi. Toqqa kelganmiz biza dam olishga. Mana tog'larni, bog'larni. Mana tog'lar, atrofimiz to'la tog', shunaqa chiroyli joylar ekan. Yoshlar chiqib ketyapti. Lekin ayollar olib qoldi. Lekin Bular bir bola boshqa. Bizlar unday ustiga chiqolmadik. Yarmigacha chiqdik-da. Yarmigacha. Man sapyapman. Senlarni shuga olib kelaman niyat qiluvdim, ko'raman endi lolalar yo'qolib qolibdi. Ha desanglar langarga olib boraman. Seni jonim Gulijon ayniqsa sen aytuvding. Lekin lolalar qolmabdi-da, shunga biz Barlari siqildik. qolibdi, to'kilib yotibdi. Necha kunda ochilar ekan? Beshinchi, birinchi anada boshlabdi, aprelda 15 kunda tugay ekan. Birinchidan 15-aprelgacha kelsak lola sayliga kelayotganmiz. Undan ag'da lola yo'q ekan. Ana, shu Endi kelib gaplar. Aylanib ketyapmiz man. Hozir tog'damiz biz mana. Bo'ldi.